tezkor ob-havo ma'lumoti O'zgidromet markazi ogohlantiradi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Ushbu roligimiz barchaga yetib borishi uchun video ostiga birdonlik tugmasini bosib qo'yishdan unutmang. Like bosgan sonda Xudoyim doim qo'llasin. Joriy yilning 2-dan 4-oktyabr kunlari uchun ob-havo ma'lumoti e'lon qilindi. Respublikamizning barcha viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. 2-oktyabr kuni ba'zi viloyatlarda biroz qisqa muddatli yomg'ir yog'adi. 3-4 oktyabr kunlari yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Harorat kechasi 10-15 daraja, kunduzi 22-27 daraja issiq bo'ladi.